Man пожарный man, agar qaysidir uyda yong'in chiqsa, man senga yordamga boraman. Точно? Ha. O'ylab ko'ring. Rahmat uyingizga. Mana shu xonaga. Bu yerda yana doktor bilan полицейский bor. Faqat shuni ko'ryapman. O'chiraymi? Menda kerakli informatsiyalar bor. Qanaqa? Bu yerda faqat odamlar emas, qo'rqinchli monstrlar ham bo'lishi mumkin. Masalan, qanaqa? Zombi, zombi. Zombi. Zombidan tashqari mehmonlar ham bo'lishi mumkin. Menga aytgan o'zi televizorda. Yaxshi. Unda men ketdim. Yaxshi, to'xta. Ha, bu uy juda ham yaxshi. Sen uyda bir o'zingmisan? Yo'q. Yana qanaqa sheriklaring bor? Bu yerda пожарный, doktor, Hozir. полицейский bor. Yana ko'p odam bo'ladi. Ha, yaxshi. Endi mayli, ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Ha. Bor.